Дастурмыз давам етеді. Сонгі пайтларды юртымызда йол патруль хызматы инспекторларге қаршылық қылайоткен фқаролар жүді көпләп үшірамақты. Асыда турли конгілсіз халатларын алдыны алыш үшін йол харакеті қайдыларге қат-и амал қылыш барчамызның бұрчымыздыр. Анашындай халат Жизақ шахрыда күзатылды. Хайдаучы йол патруль хызматы инспекторының тоқташ ишарасыге қарамай, қопал қылып айтқанды, менсімай харекетланышты давам етті. Унус хам етмегенді, унге тән жарахатыны еткезді. Шурында есат ботмақчымыз, енділіктә йол патруль хызматы инспекторларге қаршылық қылген фуқаро, қанун алдыда жауапкерлікке тартылады. Мавзуны мұхбырымыз Набиджон Ергашев давам еттіреді. Yo'l harakati qoidalarga amal qilish har bir inson hayoti xavfsizligi uchun muhimdir. Biroq ayrim insonlar bunga amal qilmaydi. Qoidani buzishga buzib, yo'llarda tartib-intizomni saqlayotgan yo'l patrul xizmati inspektoriga bo'ysunmay, faol qarshilik qilishga nima deysiz? Joriy yilning 4-may kuni soat 10:00 larda Jizzax shahrida xizmat olib borayotgan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati inspektori Saftor Abdurashid Bobomulla Jizzax shahar markaziy dehqon bozoridan eski shahar buyum bozori yo'nalishi bo'yicha harakatlanib kelayotgan 25F463DA davlat raqami bo'lgan Nexia rusumli avtomashinani tegishli tartibda to'xtatish ishorasini bergan vaqtda haydovchi yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy talabiga bo'ysunmasdan harakatlanishda davom etadi. Yo'l patrul xizmati xodimlarini to'xtatishga ishora berishganda men o'sha to'xtatish ishorasiga qaramay harakatlanib ketdim yana. Shu hujjatim yo'qligi, shuni o'ylanib to'xtamagan. Skorda turganda mashina, ustidan oyog'im o'vardim. O'sha paytda harakatlanib ketdim shuni. Misol, eshik olib turtilib yiqilib ketdilar. Haydovchining faol qarshilik ko'rsatib, transport vositasini harakatga keltirishi oqibatida yo'l patrul xizmati inspektori Saftor Abdurashid Bobomullayev olgan tan jarohati bilan Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazi Jizzax filialiga yotqizilgan. Qabul bo'limiga olib kelindi. Bemorga kerakli tekshirishlar o'tkazildi. Bemorga bosh miya chayqalishi, bosh tepa sohasi teri osti gematomasi, chap tirsak sohasi sidirilgan jarohati, o'ng boldir sohasi yumshoq to'qmaslar deyishi tashxisi qo'yildi. Kerakli muolajalar qilindi. Yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy talabini bajarmaganlik uchun javobgarlik borligini haydovchi bilsa-da, nega inspektorning qonuniy talabini bajarishdan bosh tortdi? Endilikda huquqbuzar qilgan ishidan pushaymon bo'lsa-da, qonun oldida javob beradi. Ushbu holat yuzasidan Jizzax shahar prokuraturasi tomonidan fuqaro Murod Sharafovga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 219-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartib asosida qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Degan ishimni o'zim pushaymanman. Boshqalarga bunaqa narsani tavsiya qilmayman. Ular ham bizdagi hujjati bo'lmasa chiqmasliklar maslahat beraman.